Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Putin bugun yana murojaat qilishi kutilmoqda. AQSh Yaponiya va Janubiy Koreya bilan harbiy mashg'ulotlar o'tkazdi. Ukraina AQShning shartlariga ko'nib kuchliroq raketa olmoqchi. 80% arzonlashtirilgan mashinalar bor. Oladiganlar bormi? AQSh rasmiylari Ukraina qurolli kuchlarining muvaffaqiyatlarini bo'rttirib yubormaslikka chaqirmoqda. Politico: Rossiyani 700 ming kishi tark etdi. Biden Zelenskiyga navbatdagi qurollar paketining daragini berdi. Ukraina Xersondagi 50 ta aholi punktini ozod qildi. Diqqat: Toshkentda jinoiy guruh a'zolari qidirilmoqda. Zelenskiy Nobel mukofoti laureati bo'lishi mumkin. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum, musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya O'zbekiston, Sankt-Peterburg-Toshkent, Moskva-Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari va chegara kirdi-chiqdi xizmatlarini taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. 80% arzonlashtirilgan mashinalar bor. Oladiganlar bormi? Chegaralarda navbat kutib charchagan ruslar mashinalarini arzimagan pulga sotib ketishmoqda. AQSh rasmiylari Ukraina qurolli kuchlarining muvaffaqiyatlarini bo'rttirib yubormaslikka chaqirmoqda. Politico: Nashr suhbatdoshlarining so'zlariga ko'ra, Ukraina armiyasining yutuqlarini bo'rttirib bo'lmaydi, chunki rus qo'shinlari boshqa hududlarda, masalan, Donetsk xalq respublikasidagi Bakhmutda mustahkam o'rnashgan. Bundan tashqari, Rossiya Kupyansk yo'nalishida Ukraina qurolli kuchlariga qarshilik ko'rsatishda davom etmoqda. Manbalarning aytishicha, muvaffaqiyat muhim, ammo Kiyev hali ham g'alabadan yiroq. Rasmiylarning fikricha, Donbassdagi jang ayniqsa mashaqqatli bo'ladi, chunki Rossiya qurolli kuchlari bir necha yillardan beri mavqeyga ega. Anonim qolishni istagan Pentagon vakili ham oldinda juda ko'p og'ir janglar bo'lishini tasdiqladi. Rossiyani 700 ming kishi tark etdi. Forbes ma'lumotlariga ko'ra, safarbarlik e'lon qilinganidan keyin Rossiyadan 700 ming odam chiqib ketgan. Rossiyaliklarning 200 ming nafaridan ortig'i Qozog'istonga o'tgan bo'lsa, ulardan 140 ming nafari Qozog'istondan boshqa davlatlarga, asosiy qismi O'zbekiston va Qirg'izistonga o'tib ketgan. Ramzan Qodirov Ukrainaga yana bir bo'linmani yubordi. Checheniston rahbari hujum bir daqiqa ham to'xtamasligini aytdi. Biden Zelenskiyga navbatdagi qurollar paketining daragini berdi. AQSh prezidenti Jo Bayden Vladimir Zelenskiy bilan telefon orqali suhbatda Ukrainaga harbiy yordamning navbatdagi partiyasi, jumladan HIMARS raketa tizimlari, artilleriya va zirhli texnikalar ajratilishi haqida ma'lum qildi. Bu haqda Oq uy xabar berdi. Yangi qurol-yarog' paketining qiymati 625 million AQSh dollariga teng bo'ladi. Ukraina Xersondagi 50 ta aholi punktini ozod qildi. Ukraina qurolli kuchlari askarlari Xerson viloyatidagi 50 dan ortiq aholi punktlarini rus bosqinchilaridan ozod qildi. Bu haqda RBK Ukraina ichki ishlar vaziri o'rinbosari Yevgeniy Yenin bayonotiga asoslanib xabar bermoqda. Shuningdek, viloyatda allaqachon mobil nazorat punktlari ishlayotganini ta'kidladi. Shu bilan birga, milliy politsiya tergovchilari 105 ta harbiy jinoyatlarni hujjatlashtirgan. Diqqat: Toshkentda jinoiy guruh a'zolari qidirilmoqda. Toshkent shahrida bir necha o'g'irlik jinoyatlarini sodir etgan jinoiy guruh a'zolari qidirilmoqda. Bu haqda O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bo'limi qidiruv ishini tashkil etish boshqarmasi xabar berdi. Qidirilayotgan shaxslar 1991 yilda Surxondaryo viloyatida tug'ilgan Adham Imomaliyevich Boborajabov, Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Guliston mahalla fuqarolar yig'inida doimiy ro'yxatda turgan, Toshkent shahar Chilonzor 12 mavzeda vaqtincha yashab kelgan. 1982 yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan Akobirjon Ikromovich Nosirov, Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Sanchiqul mahalla fuqarolar yig'inida doimiy ro'yxatda turgan, Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida vaqtincha yashab kelgan. 1979 yilda Navoiy viloyatida tug'ilgan Sharofiddin Madiyevich Boboyev, Toshkent shahri Yunusobod tumani 18 dahada ro'yxatda turib yashab kelgan. Ushbu shaxslar haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 71 231 34 33 telefon raqamlariga xabar berishingizni so'raymiz. Siz haqingizdagi ma'lumot sir saqlanishi kafolatlanadi, deyiladi boshqarma xabarida. Putin Emomali Rahmonni vatan oldidagi xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirladi. Rossiya Federatsiyasi rahbari Vladimir Putin Tojikiston prezidentini 3 darajali vatan oldidagi xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirladi. Bu bo'yicha tegishli farmon rasmiy huquqiy axborot portalida e'lon qilindi. Rossiya Federatsiyasi va Tojikiston Respublikasi o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini mustahkamlash, shuningdek, mintaqaviy barqarorlik va xavfsizlikni ta'minlashga qo'shgan katta hissasi uchun Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon 3 darajali vatanga xizmatlari uchun ordeni bilan mukofotlansin, deyiladi hujjatda. Putin bugun yana murojaat qilishi kutilmoqda. Asosiy mavzular orasida harbiy holat joriy etish, Ukrainani terroristik davlat deb e'lon qilish yoki terrorga qarshi operatsiya rejimi joriy etish mumkin.
Zelenskiy Nobel mukofoti laureati bo'lishi mumkin. Kiev Independent gazetasi Zelenskiy 7-oktyabr kuni tinchlik bo'yicha Nobel mukofoti laureati bo'lishi mumkinligini aytmoqda. Osuda 7-lik tadqiqotlari instituti direktori Genri Urlutning aytishicha, Ukrainadagi aktyorlar ham bu mukofot sohibi bo'lishi mumkin. Keltirilishicha mukofot iqlim o'zgarishi bo'yicha Greta Thunberg kabi atrof muhit targ'ibotchilariga ham berilishi mumkin. Tinchlik bo'yicha Nobel mukofoti laureati 7-oktyabr kuni Norvegiya poytaxti Osloda e'lon qilinadi. AQSh Yaponiya va Janubiy Koreya bilan harbiy mashg'ulotlar o'tkazdi. AQShning Hindiston Tinch okeani qo'mondonligi KHDRning Yaponiya ustidan ballistik raketa uchirilishidan so'ng Koreya Respublikasi va Yaponiya bilan alohida ikki tomonlama harbiy mashg'ulot o'tkazdi. Keltirilishicha, AQSh 25-chi piyoda diviziyasining 2-chi strayker brigadasi, jangovar askarlar va Koreya harbiylari Janubiy Koreya va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida har yili o'tkaziladigan Full Eagle qo'shma harbiy mashg'ulotlarining bir qismi sifatida qo'shma qurolli o'q otish mashqini namoyish etdi. Mahalliy ommaviy axborot vositalari xabar berishicha 4-oktyabr kuni Koreya Xalq Demokratik Respublikasining Yaponiya ustidan ballistik raketa uchirilishidan so'ng AQSh dengiz piyodalari korpusi qiruvchilari Yaponiya havo o'zini o'zi mudofaa qilish kuchlari qiruvchilari bilan Yapon dengiz ustida ikki tomonlama mashg'ulotlarga qo'shilgan. Mashqlar Pxenyan tomonidan Yapon dengiziga ballistik raketa uchirilishi ortidan o'tkazilgan. Ukraina AQShning shartlariga ko'nib kuchliroq raketa olmoqchi. Ukraina hukumati Amerikadan uzoq masofali raketalarni olish uchun AQShga ular bilan zarbalar nishonlarini muvofiqlashtirishni taklif qildi. Bu haqda CNN telekanali AQSh hukumatidagi o'z manbalariga tayanib xabar berdi. Gap avvalo Ukrainada mavjud HIMARS raketa tizimlaridan uchirilishi mumkin bo'lgan ATACMS raketalari haqida bormoqda. Ushbu tizimlar uchun taxminan 70 km masofaga ega bo'lgan raketalardan farqli o'laroq ATACMS boshqariladigan raketalari 300 km uzoqlikdagi nishonlarga ham zarba bera oladi. AQShning Rossiyadagi nishonlariga zarba berilishi mumkinligi haqidagi xavotirlarni yo'qotish uchun Ukraina harbiylari Amerika tomoni bilan uzoq masofali raketalar bilan zarba berish uchun har bir nishonni muvofiqlashtirishga tayyor. Rossiyalik milliarderlarning yil boshidan beri qancha qashshoqlashgani ma'lum bo'ldi. Rossiyadagi eng badavlat tadbirkorlarning boyligi 2022 yil boshidan buyon 93 milliard dollarga kamaydi. Eng ko'p qashshoqlashgan milliarderlar ro'yxatini Renova guruhi asoschisi Viktor Vekselberg boshlagan. Uning boyligi 2022 yil 1 sentyabr holatiga ko'ra 11 milliard dollarga kamayib, 7.124 milliard dollarni tashkil qilgan. Bu haqda Bloomberg xabar berdi. Milliarderlar indeksi ma'lumotlariga ko'ra yil boshidan beri Severstal direktorlar kengashi raisi Aleksey Mardashov 9.78 milliard dollar yo'qotgan. Uning boyligi 19.1 milliard dollargacha qisqargan. Tabiiy gaz va ishlab chiqarish kompaniyasi Novisk asoschisi Genadiy Timchenko 9.166 milliard dollar yo'qotdi. Uning boyligi 12.8 milliard dollarni tashkil qildi. Alisher Usmonovning boyligi esa yil boshidan beri 9.93 milliard dollarga kamayib, 18.3 milliard dollar deb baholanmoqda.